Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Muhterem azizler, aziz muhlis ve muhliselerimiz, sizler bilen yine didarlaştırgen Allah'a hamdü senalar olsun. Cennet sizge mübarek deyip atılgen Türk'ün sohbetlerimizini devam ettiremiz. Bugün siz azizlerge Resulümüz aleyhissalatu vesselam cennet senge bolsun degen bir amalını örgenemiz. Yani Resulümüz aleyhissalam ana şu işini kılsayım cennet seniki degen ekerler. Ama o zikçikine, lakin cüda kıyın. Kelime şunu örgeneylik, İmam-ı Tabarani rivayet kılgen. Ebu Darda radıyallahu anhu'dan. Ebu Darda radıyallahu anhu aytadılar. Kultu ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dülleni ala amelin yudhilinil cenne. Karayın. Ebu Darda radıyallahu anhu bir günü Peygamberimiz aleyhisselam'a ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem birer bir nersik işke dalalet kılın ki şu örgetken dalalet kılgen nersiniz beni cennetke alıp kirsin dediler. Peygamberimiz aleyhisselam onge karıp ne dedi? La teğzab ve lekel cenne dedi. Gazap kılma cennet seninki boladı dediler. Resulümüz aleyhisselam aittiler. Gazap kılma cennet seninki boladı dedi. Cüda asana kemmi deyişimiz mümkün. G'azab qilmasa jannatga kirish oson azizlar. Lekin mana shu g'azabni ushlash va g'azabni yutishlik juda katta jasorat talab qiladi. Biz odatda g'azabimiz bilasizmi kimdan to'xtata olamiz? O'zimizdan yuqoriroq bo'lgan odamdan to'xtata olamiz. Agar bizni aytaylik rahbarimizmi yoki bir odamni qo'lida ishlaymizmi yoki bir odamga bizni nimamizdir bog'liq bo'lsa yoki o'ta obro'li, hurmatli odam bo'lsa bizga har qancha gapirsin g'azabimiz yutamiz. Darhol o'zimizni ushlaymiz. Ke qo'y menga muammo bo'lmasin. Ertaga ishdan hayda boradi. Ertirishligim ohakazo deymiz, to'xtaymiz. Yo azizlar, bu g'azabni to'xtatish emas. Siz g'azab qilishingiz qodir bo'la turib g'azabni to'xtatish. Bilasizmi, eng birinchi juda ham oson g'azab qiladiganimiz kim bo'ladi? Uydagi ayolimiz bo'ladi. Bechora hech narsa deya olmaydi-da. Ko'chadan gap eshitib kelsa ham g'azabni ayoliga baqiradi, ish yurishmasa ham ayolidan alamini oladi. Nima bo'lsa ayoliga g'azablanib turadi. Boshqaga kuchi yetmaydi-da. Hammamiz alamni ayoldan olamiz. Agarki biz jannatga kirish oson ekan deyotgan bo'lsak, ayolimizga g'azab qilishlikdan o'zimizni to'xtata olaylik-a. Ovqatni cho'r qilib qo'ydi. Indamasdan yeya olasizmi? Ha, onasi bolalar seni bir az chalqitibdi chog'i, tuzni ko'proq sepib qo'yibsan deb aytasizmi? Yo'q. Nima deymiz? Sen bir e'tiborsan. Men ishlab keldim. Senlarni boqaman deb yuribman. Sen shu bitta ovqatni ham qila olmaysanmi degan gapni aytamiz, Alloh bizni kechirsin. Tuzi kam bo'lib qolsa, ha endi bir az tuzi kam qilib qo'yibsan, tuzni olib kel oyisi demaymizda. Ha to'g'ri qilibsan. Peshonam sho'r o'zi, shu sho'rni qo'shaman deymiz. Har bir gapiga g'azab qilamiz. Ya'ni kuchimiz yetadiganga g'azab qilamiz. Ayolimizga, oilamizga, qo'l ostidagi xodimlarimizga. Eng achinarlisi mana o'sha aytaylik, ko'chalarda ishlaydigan oddiy odamlar bo'ladi. Kelsa avtoulovga qarab bu yoqqa qo'ying. Men qarayman, mana shu insonlarga hech yaxshi gapirmaydi juda ko'pchilik. To'g'ri, avtoulovda turish joyida sizdan pul olar, ammo lekin hamma unga g'azab qiladi. Oddiy insonlarga g'azab qilish juda ham ko'p. Lekin Rasulimiz alayhissalomdan Abu Darda radhiyallohu anhu menga jannatga kiradigan ishni o'rgating deganlarida eng birinchi aytgan gaplari g'azab qilma jannat seniki bo'ladi dedimi? Amaldor kuchingiz yetmaydigan odamga g'azab qilmaslik emas, kuchingiz yetadigan, jazolay olish imkoniyatingiz bor, qo'l ostizdagilar, zaiflar, mana shunday kishilarga g'azab qilmasangiz jannat sizniki bo'ladi. Endi albatta g'azab bu shaytondan azizlar. Shayton g'azablantiradi. Shuning uchun ham payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam aytadilarki, agar siz g'azablansangiz deydilar, u holda o'tirib oling deydi. Unda ham g'azabingiz tinmasa yon boshlang. Boshqa bir hadisda g'azablanganingizda chiqib tahorat oling. Chunki g'azab bu shaytondan, shayton esa o'tdan bo'lgan, uni suv o'chiradi deydilar. Bu tajribadan o'tgan azizlar, juda g'azablanib ketganda chiqib bir tahorat oling-a, darhol o'zingizga kelasiz. Tahorat olayotganingizda Allohni eslaysiz. Mana shu payg'ambarimiz alayhissalomning gaplarini eslaysiz. Boshqa bir hadisda esa payg'ambarimiz alayhissalom kim g'azablansa, uning davosi a'udhu billahi minash shaytonir rojim deyishlik deb o'rgatganlar. Ana o'shini aytib, harakat qilib o'zimizni to'xtatishimiz kerak. Sa'id ibn Musayyib radhiyallohu anhu aytadilarki,
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturgan ediler. O zat bilen birge sahabeler hem baradı. Bir kişi Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'ını söküp kalıp azar bire başladı. Ebu Bekir dek zat ki bittesi bakire yaptı, sökünü yaptı azizler. Ebu Bekir radıyallahu anh'ı bir az cin bolup durdular. O ikinci marta azar verdi, yine cin bolup duruyordu. Üçüncü marta azar vergenden kegin, haligi adamge kara Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'ı ham cevap verdiler. Şunda Resulümüz aleyhisselam turup ketip kaldılar. Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anh'ı hayran bolup, Resulümüz aleyhisselam da aldılar ge borup, ''Minden hafı buldunuz mu? Ey Allah'ın Resulü'' dediler. ''Menge bakırıp, sökünüp durgen de indemediniz. Ama men gapirganim de turup gettiniz. Hafı buldunuz mu?'' Şunda Resulümüz aleyhisselam, ''O senge aitken nerse üçün Osmondan farışta düşüp, onu yalgançıge çıkarıp durgeni'' dedi. ''Seni kılıyatken hakaretlerini eşitip, farışta düşüp, o yalgançı edip seni tarafını alıp durur. Sen onge gap kaytarganinden kegin ise şeytan keldi. Men şeytan bor joyda o'tirmayman, shuning uchun turib chiqib ketdim dedilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuga savob yozilib turgan edi shu payt. Farishta turuvdi oldilarda. Bitta gap qaytarishiga farishta ketib shayton kelibdi-da. Rasulimiz alayhissalom turib chiqib ketib qoldilar. Shuning uchun g'azab qilganda yonimizda shayton turadi. Bekorga kattalar aytmaydi azizlar. Shaytonga hay ber deydi jahl chiqqanda. Ya'ni shaytonda hayda degan. G'azabimizni eng chiroyli qoldiradigan narsa salavat aytishasizlar. Allohumma salli ala Muhammad. Mana shu insonning g'azabini kamaytirar ekan. Men Misrga safarga borganimda bir yili bir holatga ko'zim tushdi. Ko'chada bir-bir bilan janjallashib qolsa ikki kishi har xil holat bo'ladi. Bittasida ko'rdim avtoulovni to'qlashib ketgani, yana bir joyda yana bir muammo ustida ikki musulmon bir-birini bilan yoqalash darajasiga boryapti. Bizda shunaqa bo'lsa, biz darhol nasihat qilib ajratamiz, lekin ularda boshqacha ekan. Ular ajratayotganda har ikkisiga qarabam solli ala Muhammad, solli ala Muhammad deyar ekanlar kelib. Payg'ambarimizga salovat aytgin deyar ekan. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning ismini eshitgan musulmon borki, u zotga salovat aytishga majbur bo'ladi. Haligi janjal qilib baqirib turgan odamga kelib solli ala Muhammad desa, u Muhammad ismini eshitishi bilan sallallohu alayhi vasallam deyapdi. Sallallohu alayhi vasallam deyishiga uni g'azabi tushyapti. Buni bizda ham qo'llarkan, bizda boshqacharoq qo'llanarkan azizlar. Bizda agar biror narsadan xafa bo'lib ketsa, jahli chiqib ketsa, bu yoqdagi odam aytarkanki, qo'ying xafa bo'lmang, o'tgan ishga salovat deydi-kan. Ya'ni salovat ayting. Payg'ambarimiz alayhisalomga salovat aytsangiz, g'azabingiz tushadi, deyarkanda. Agarki azizlar, juda ham jahlimiz chiqib ketganda, shundoq o'zimizni ushlab, g'azabimizni tiya olsak edik, Rasulimiz alayhisalom aytgandek, jannat seniki dedilar. Mana shunday odamga jannat muborak bo'lsin.